Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'nin
Dünya Uzbekleri Tili Loyihasi yana efirda Mehribon va Rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 2 mart 2019 yil tongi otdi ona vatanimiz O'zbekistonda. Dam olish kuningiz muborak bo'lsin. Shanba, yakshanba kunlari butun Yevropa davlatlari Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birga ishga borishmaydi. Dam olishadi. Bu yerdagilar dam olishni ja o'rniga qo'yishadi. Lekin O'zbekistonimizda mening nazarimda davlat rahbari aytgani bilan shanba bozor kuni dam olish kerak, mulozimlar ham dam olsin degani bilan prezident. Lekin mening nazarimda O'zbekistonda shanba kunlari hanuz ish kuni bo'lib qolayotgandik go'yo. Shunday kunlar keladiki, O'zbekistonda ham juma kuni abiddan keyin Toshkent shahri bo'm-bo'sh bo'lib, barcha oila a'zosi bilan bo'stonliklarga, tog'u toshlarga, Toshkent viloyatining eng so'lim go'shalariga chiqib ketadigan, Toshkent bo'shab qoladigan paytlar kelarmikin? Bu yerlarda shunaqa. Toronto, Nyu-York va boshqa shaharlar bo'shab qoladi. Juma tushdan keyin. Juma kuni qisqa ish kuni. Hamma bola chaqasi bilan, do'stu yori bilan shaxsiy mashinalarida o'tirib dachalarga chiqib ketishadi. Qishin yozin asosan shahar bo'shab qoladi. O'zbekistonda mana hozir shanba kuni boshlandi. O'zbekiston odamlarga gavjum. Qayerga ham borardi sho'rlik xalqim? Hanuz bir guruh boyvachchalar, amaldorlar dachalarga ega bo'lsa kerak. O'zbek xalqi, oddiy odamlar ham normal 5 kunlik ish vaqti bo'lishini, normal oylik olishini dollar hisobida, bir necha ming dollar. Hozirgi oyliklar bo'lmaydi. Men orzu qilaman. Nafaqat mulozimlar, davlat arboblari, balki oddiy odamlar ham, jurnalistlar masalan deylik, redaksiyada ishlaydigan jurnalistlarning oyligi eng kamida 500 dollar, 1000 dollar bo'lish kerak. Har bir yaxshi maqola uchun ular 100-200 dollar gonorar olish kerak. Menga qolsa shunday qilardim. Prezidentning davlat maslahatchisi bo'lishni orzu qilgan Ismat Xushovning 6 oy oldingi video chiqishlari yodingizdami? Qanday ajiotaj bo'lib, shov-shuv bo'lib, to'palam bo'lib ketgan edi mening chiqishlarim. Shiddat bilan gapirgan gaplarim. Agar men bosh muharrir bo'lsam, o'zbek matbuoti obunachi izlab yurmaydi. 100 mingdan kam obuna bo'lgan gazetalar hammasi yopiladi. Bosh muharrirlar ishdan ketadi degan gaplarim esingizdami? Bu gaplarim bugun ham o'z ahamiyatini yo'qotgan emas. Agar menga qolsa, men hozir ham O'zbekistondagi 2000 ga yaqin gazeta nashrlarini yo'q qilib 20 dona normalni gazetalar qoldirardim. Tamam. 2000 ta kerak emas. 20 dona yetadi. Jurnalistlar tanlov asosida eng iste'dodlilar ishga qabul qilinardi. Ishga kirgandan qo'liga 5000 dollarlik laptop, redaksiyani xizmat mashinasi nafaqat bosh muharrirni, barcha jurnalistlarni uyidan olib kelib uyiga oborib qo'yardi. Oyliklar 500 ming dollar.
Har bir jurnalistga Toshkent viloyatining eng so'lim joylaridan dachalar olib berilardi. Jurnalistlar yaxshi yashardi. Menga qolsa albatta. O'zbekiston televideniyasi o'z faoliyatini tamomila o'zgartirardi. Rayonlarda, qishloqlarda Prezident Mirziyoyevga hanuz kamarbasta bo'lolmayapti O'zbekiston televideniyasi, o'zbek matbuoti. Mening nazarimda matbuot va televideniya bugun gidik sukunatda bo'lmasligi kerak. Portlab ketish kerak. Har bir kun O'zbekistonda ertalab kiosklar ochilgandan bombalar portlash kerak. Odamlarning ongida, ruhiyatida prezident olib borayotgan mamlakatdagi islohotlar, inqilobiy o'zgarishlar haqidagi bomba maqolalar odamlarning ongida portlab, ularni yashashga, kurashishga, nimadir yaratishga safarbar etmog'i darkor. Bu nima bu sukunat Toshkentda? Ertalab kiosklar ochilganda bir paytlar Odil Yoqubov O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasiga bosh muharrir bo'lgan paytlar, Sharof Ubaydullayev Toshkent oqshomida, Sovet O'zbekistonida bosh muharrir bo'lgan paytlar, Karim Bahriyev Hurriyatda bosh muharrir bo'lgan paytlar, Ismat Xushev Hayot va iqtisod jurnalida bosh muharrir bo'lgan paytlar, gazeta kiosklar oldida navbatlar, O'zbekiston adabiyoti va san'atiga, Hurriyatga, Hayot va iqtisod gazetalariga. Iqtisod jurnaliday zerikarli jurnalni men hamma o'qiydigan jurnalga aylantirgan edim. Ishonasizmi shunga? Hurriyatni 5 ta soni chiqib O'zbekiston ag'dar to'ntar bo'lib ketgan edi. Karim Bahriyev bosh muharrir bo'lganida. Odil Yoqubov, keyin Ahmadjon Meliboyevlar O'zbekiston adabiyot va san'ati gazetasida 90-chi yillar boshida chiqqan maqolalar silsilasi hanuz xotiramizdan o'chgani yo'q. Karim Bahriyevning Uyg'onish mashaqqati nomli bir maqolasi e'lon qilindi. U uylanishi kerak Elmiraga. To'y kuni O'zbekiston oliy rahbariyati hushyor tortib to'yga boradigan mulozimlar bormay qoldi. Chunki to'yga to'yona bo'lsin deb Ahmadjon Meliboyev bir kun oldin Karim Bahriyevning Uyg'onish mashaqqati nomli maqolasini e'lon qilgan edi. Bu maqolada Karimjon hademay O'zbekistonda nafas olish uchun ham pul to'lanadi shekilli degan bir chiroyli kinoyali gaplarni yozganini Islom Karimov o'qib to'palon qilgan edi stollarni urib. Muttaham Bahriyev degan gaplari hanuz yodimda. Shu o'zbek matbuoti sekin asta o'chirildi, uni o'chirildi. Jarangdor ovozi bo'g'ildi. O'sha 27 yil o'zbek matbuotida tanqidiy chiqishlar yo'qotildi. Bugun o'zbek matbuotida feliton chiqqanini, oxirgi marta qachon chiqqanini hech kim eslolmaydi. Filitonlar chiqmagan jamiyatda, tanqidiy maqolalar yozilmagan jamiyatda rivojlanish bo'lmasligini 27 yillik Karimovning davri isbotlab berdi. Har qalay, bugun shanba kuni, dam olish kuni. Men bugun siz aziz do'stlarimizdan kelgan tabriklarni o'qib bermoqchi edim, lekin asosiy vaqtimiz tabriklar. Juda ko'p tabriklar keldi. Men kecha 1 mart kuni Ismat Xushov bilan Yuzma-yuz nomli teledasturning efirga chiqa boshlaganiga roppa-rosa 1 yil bo'ldi.
Men kechagi chiqishlarimda ana shu bir yillik ijodiy yo'limni sarhisob qildim. O'z monologim bilan, yarim soatlik nutqim bilan bir yillik ijodiy yo'limni sizning ko'z oldingizda namoyon qilishga harakat qildim. Biz demak bir yoshga to'ldik. Ismat Xushov bilan yuzma-yuz teledasturi bir yoshga to'ldi. Men kecha birinchi teledasturimni to'laligicha e'lon qildim. Undagi men o'zimni tutishlarim, hayajonlarim, hali tajribasizligim hammasi shundoqqina ko'rinib turibdi. Lekin birinchi aligi to'g'ridan to'g'ri efirga chiqish uchun har qalay yomon bo'lmagan shekilda. Bir yil ichida biz juda katta auditoriyani to'pladik atrofimizda. Bizga kechayu kunimiz bizni kutadigan, bizni sog'inadigan muxlis va muxlisalarimiz paydo bo'ldi. Lekin ayni paytda bizni eshitganda, bizni ko'rganda labiga uchuq toshadigan o'quvchilar ham paydo bo'ldiki, ular o'z malomatlarini, g'azab va nafratlarini Ismat Xushov nomiga yo'llarkan, ajabki, Ismat Xushov boshqa muharrirlar kabi ularni o'qib kensul, ya'ni haligi mana bitta savat bor, qog'ozlar savati. Musirni nima deydi? Unga tashlashim mumkin. Shunda bor kirobkani bossam uchib ketadi. O'zim o'qiyman, bilaman, biroq bilmaydi. Yo'q. Men o'zim haqimdagi barcha tanqidiy materiallarni, agar haqorat bo'lmasa, men o'qib beryapman, uni yaxshi bilasiz. Shu o'rinda men bugun bitta zamechaniya oldim. Ustozlarimizdan biri yosh katta odamlarni men hamisha quloq solligim keladi ularga. Aytganlarini qilamanmi, yo'qmi qat'iy nazar, lekin ularga hurmat bajo bilan ularni quloq tutaman. Biri Sharof Ubaydullayev, biri Toshpo'lat Yo'ldoshev. Ular meni to'g'ri yo'lga yo'naltirib va yana boshqa juda ko'p kishilar bor, ularni aytib o'tirmayman. Men shularga quloq solaman. Yana biri Sobir To'laganov, professor Amerika Qo'shma Shtatlaridan va yana boshqa Ahmed Karimov, yosh katta, mana Xorazmni gurlanidan, Abu Bakr Xudoyqulov, Tohirjon Shermatov, bular hammasi 60-70 yosh atrofidagi mendan katta bo'lgan. Bularni har birini gaplariga men quloq solishga harakat qilaman. Toshpo'lat Yo'ldoshovni bugun 1 mart, bugun bizda hozir Torontoda Kanada vaqti bilan roppora soat 1:30 bo'lyapti. Tun, yarim tun. Sukunat cho'kkan Toronto bo'ylab. Qish, ayoz, tashqarida izillar yomg'ir, kir bobojon, yayragil bir oz, bir oz deding. Paxtam qoldi-ku axir, yig'ishtiray kelmasdan ayoz degan edi Abdulla Oripov. Bugun tashqarida yomg'ir emas, qahraton qish izillamoqda. Bu Kanada, Toronto. Bizda sovuq, rutubatli sovuq ufurmoqda. Toshkentda esa bahor nasimlari gupurmoqda. Demak, yarim tun hozir Torontoda. 1:30 bo'ldi soat. Toshkentda esa 10:30 bo'ldi soat. 11:30 bo'ldi soat. Kun boshlandi. Bizda esa tun, qadimay tong otadi. Lekin men yaxshi bir kayfiyatda 20 daqiqalik dasturimni tugatib, sizning ro'parangizga chiqib didorlashgim keladi. Yuragimda g'ujg'on urgan savollarga javob topgim keladi. Biz Toshpo'lat Yo'ldoshov haqida gapirayotgan edik. Bugun 1 mart Toshpo'lat akaning tavallud kuni. Men bugun telefon qilib u kishini tabrikladim. Kecha teledasturimizda u kishi bilan bo'lgan suhbat, 1 yil oldingi suhbat e'lon qilingan edi. U kishi ko'ribdilar, xursand bo'ldilar. Men u kishini tabrikladim. Xorijda adolatsizlik tufayli O'zbekistonni tark etgan taniqli diplomat, ajoyib inson Toshpo'lat Yo'ldoshov
inin tabrigimni qabul qilarkan bir zamichaniya qildilar. Ismatjon, Akbarali Orif degan muxolifat faolini tanqidiy xatini o'qib, u kishiga ancha nima qildingiz? Bu bunday bo'lmaslik kerak. Iloji boricha ular ham o'z fikrini aytish kerak. Sizni dasturlari zerikarli degan bo'lsa, siz buni qabul qiling. Men o'zimni oqlamoqchi bo'lib Toshpo'lat aka, men shularni hisobga olib, men siyosiy dasturlarimni 20 minutga tushirdim dedim. Yaxshi dedilar, lekin baribir tanqidlarni qabul qilish kerak dedilar. Nima aliga o'xshaytlarki, iloji borsa shu tanqid qilgan odamlarga so'z bering dedilar. Keling, men bugun Toshpo'lat Yo'ldoshovning akalarcha maslahatiga quloq tutaman va Akbarali Orifdan men uzr so'ramayman. Men o'z so'zimda turaman, lekin Toshpo'lat Yo'ldoshov hurmatiga men bugun Akbarali Orifni nimaga taklif qilaman. Agar vaqtlariga qarab bizga Skype'larini bersalar, biz priyamoy efirga ulaymiz. U kishi Ismat Xushov haqidagi ma'lumotlarini tahrirsiz priyamoy efir orqali butun dunyoga bildirishi mumkin. Bu bilan men o'zbek matbuoti uchun bir saboq bergan bo'lsam bo'laman. O'zbek matbuotida muloqot yo'q, o'zbek jamiyatida muloqot yo'q bo'lgan bir paytda men atay mana shu muloqotlarni yo'lga qo'ydimki, mendan ko'rib o'zbek jamiyati, o'zbek matbuoti, o'zbek mulozimlari xalq bilan qanaqa muomala qilish kerakligini o'rgansin degan bir paytda meni tanqid qilgan o'rtoqlarga men bu yerdan g'azab bilan o'z malomatimni aytarkanman. Ayni paytda ularga men efir minbar berishga bugun e'lon qilaman. Kimda kim mendan norizo bo'lsa, kimda kim meni yoqtirmasa, menga telefon qiling, menga chiqing, efirga chiqing, priyamoy efirga chiqing, hamma gapni ayting, haqorat qilmang faqat. Marhamat. Demak, aziz do'stlar, biz dasturimizni bugun davom ettiramiz. Ozmi, ko'pmi, har qalay, tabriklar juda ko'p keldi. Men tabriklarni juda ko'p tabriklar keldi. Men ularni hammasini o'qib o'tirmaymanda, hammasiga bir ovozdan minnatdorchilik bildiraman. Faqat bitta singlimizga alohida rahmat aytaman. Raya Ataboyeva degan singlimiz Moskvada, Rossiyada. Ismat aka, imkonim bo'lsa samolyotda uchib borib 200-dan o'pib kelardim deb yozibdi. Men shu gapini o'qib berib minnatdorchilik bildiraman. Juda shirin, juda haligi o'ziga yarashgan xos hazil mutoyiba yo'g'rilgan, lekin haqiqat ham bor. Bu meni bir yillik tele dasturimga muxlisa singlimizda bo'lgan munosabati. Va bu singlimiz dohil barchaga menga xuddi shunaqa hazil mutoyiba bilan dil so'zlarini yozgan o'nlab, yuzlab muxlis va muxlisalarga bir yillik bizni tele dasturda bir yilligini muborakbod etib barcha yozilgan xatlarga, tabriklarga, men ularni hammasini sekin asta vaqt bo'lganda tahliyapman, e'lon qilaman. Hammalaringizga katta rahmat. Men bir yilda nimaga erishgan bo'lsam, hammasi sizlar tufayli erishdilar. Men jurnalist sifatida bundan keyin ham ishonchlaringizni oqlashga harakat qilaman. Endi aziz do'stlar, biz hozirgina 20 daqiqalik dasturimizni tugatdik. Unda men aka-uka Bobojonovlar haqida kelgan bitta savolni o'qib berdim va bu savolga javob tariqasida o'z fikrlarimni aytdim, lekin 20 daqiqada men tugatdim. Aytgan gaplarimni men hozir aytmoqchiman. Demak, menga maktub yozgan Xorazm Davlat Pedagogika Universiteti talabalari nomidan degani o'ziyoq menda haligi uyg'otdi shubha. Ismi familiyasi men dunyo o'zbeklarida e'lon qildim. Aka-uka Bobojonovlar haqida har xil mayda-chuyda gaplarni yozgan va men mana shularga javob berish tariqasida bugun Davlat xavfsizlik xizmati mulozimlarining prezidentga uning siyosatiga qilgan sabotajlari haqida o'z fikrlarimni bildirdim. Bugun endi o'sha fikrlarga yana biroz
aytilmay qolgan gaplar bor shekilli, men shularni ham aytib bu mavzuni birato'la yakunlamoqchiman. Biz bugun e'lon qilgan maqolada shunday savol bor. Xullas, o'zlaringiz o'qib olasizlar. MXX va DXX o'ch olgan aka-uka bobojonovlar rostdan ham xalq dushmanimi degan rubrika ostida men 20 minutlik teledasturimni o'qisangiz, bilasiz, men yakunida aytmoqchimanki, shu gaplarimni yakunlab 27 yil Karimov va Inoyatov tuzumi nafaqat aka-uka bobojonovlarni, balki Ismat Xushovni ham xalq dushmani deb e'lon qilgan edi. Shuni yodingizdan chiqarmang. Lekin men xalq dushmanimanmi, Inoyatov xalq dushmanimi yoki eski davrda mulozimlari xalq dushmanimi, uni o'zingizga, dono fikringizga havola. Shundan kelib chiqib, xorijda yurgan odamlarni xalq dushmani deyish, xususan jurnalistlarni, to'g'ri so'zni aytuvchi kishilarni, hur fikrli kishilarni bu davr o'tib ketdi. Shavkat Mirziyoyev bu safsatalarga endi ishonmaydi. Shuni yodingizda saqlang. Shuning uchun ham xorijga ketgan aqlli kallalarni vatanga qaytarish haqida o'ylash kerak. Ularni xalq dushmani deb yana eski siyosatni davom ettirmoqchi bo'ldi. Davlat xavfsizlik xizmati idorasi hibsdagi mulozimlari rahbarligi ostida. Bu mutlaqo noto'g'ri. Men nafaqat bular davrida, hatto Inoyatov MXXni raisi bo'lgan paytda ham aka-uka bobojonovlar haqida oq padarlar degan idorada yozilgan bir maqola menga kelganida, men shu maqolaga qarshi maqola yozib, aka-uka bobojonovlarning otasi bulardan nafratlanganini emas, men u kishi bilan gaplashganman. Otalari bilan bobojonovlarning otasi Rajabboy aka Xorazmda 40 yil radioni Xorazm bo'yicha muxbiri bo'lib, juda katta obro' e'tibor qozongan odam. Men u kishi bilan telefonda gaplashib, maqolada yozilganlarni aytsam, yo'q dedilar. Men nega nafratlanishim kerak bolalarimdan? Men faxrlanaman dedilar u kishi. Ana shundan keyin men ularni himoya qilib maqola yozgan edim. Bugun yana savollar kelgan, ularni hozir o'qib berib o'tirmayman. Aka-uka bobojonovlarga bu savollarda ham nazarimda shu Xorazmda bir guruh shu mana bu qamalganlarga yaqin odamlar deb studentlari tomonidan yozilgan. Chunki har bir oliy dargohda davlat xavfsizlik xizmatini chekistlarda o'zini agentlari bo'ladi. Yoshlar orasida. O'shalarga aytib yozdirilgan shekilli, bu eski davr bilan yangi davr orasidagi beomon jangni bir ko'rinishi bu. Shularga men javob berib aytmoqchimanki, javob berolmagan yana bitta narsa bor, esimdan chiqdi emas, vaqt yetmadi. Shuhrat Bobojonov, Hurmat Bobojonov Ozodlikda ishlaydi, Qudrat Bobojonov Eltuz nashrini rahbari. Eltuz nashri ig'vo bilan shug'ullanadi degan, men bunga ishonmayman. Eltuz nashri o'zbek jamiyatida sodir bo'layotgan adolatsizliklarni dadil ko'tarib chiqayotgan nashrlardan biri, mamlakatda sodir bo'lgan keyingi to'stopalonlarni prezidentga qarshi sabotaj va shantaj ko'rinishlarini ilk marotaba mana shu nashr chop eta boshladi, chunki mana shu hukumatga yaqin manbalar deymizmi yoki shu voqealarga yaqin manbalar deymizmi, ular chiqishdi va jurnalist majbur o'ziga kelgan informatsiyalarni cho'ntagiga solib o'tirmaydi, papkasiga solib. U e'lon qilish kerak. Buni burchi Qudratdi va u to'g'ri qildi. Albatta, bu yerda biroz mahovat, biroz oshirilgan, masalan, 100 dan ziyod DXX xodimlari qamalgani noto'g'ri va boshqa juda ko'p gaplar noto'g'ri, lekin eng muhimi voqealar, o'sha harakatlar u yoki bu ko'rinishda sodir bo'lganligi isbotlandi. Shuning uchun ham men Qudrat Bobojonni bu harakati bilan O'zbekiston prezidenti shaniga va xalqimiz yuziga oyoq qo'ydi yoki davlatimiz obro'yini yerga tushirdi deb yozilgan shikoyat xatlariga qo'shilmayman. Qudrat jurnalistik vazifasini bajardi. Aksincha, u O'zbekiston prezidentini
bunday olib qaraganda himoya qilib chiqdi. Bu yerda noto'g'ri nima ketgan, shikoyat xatlarda, maktublarda meni chalg'itish va meni efirim orqali aka-uka bobojonovlarga yana bir tuhmat toshini otish maqsad qilib qo'yilgani uchun menga qattiq 20 minutda gapirdim va juda qattiq o'z pozitsiyamni bayon qildim. Aka-uka bobojonovlarni xorijga chiqib ketganiga bular aybdor emas, o'zbek jamiyati Karimov va Inoyatov aybdor. Xuddi shuningdek Ismat Xushovni ham o'z ona yurti qolib Kanadada turib, yarim kechasi 20 takam tun 2 da hozir sizning ro'parangizga chiqib turishiga ham men aybdor emasman. Karimovning totalitar tuzumi aybdor. Rustam Inoyatovning bu yigitni yo'qotmasak bo'lmaydi, Islom aka degan gap aybdor. Hur fikrli kishilarni yo'qotdi ular. Bobojonovlar, boshqalar hamma mamlakatni tark etib, ular bemalol 27 yil yashab qolishdi. Agar birinchi parlamentda Karimovga qarshi bosh ko'targan jasoratli deputatlar tum taraqay qilib, xorij va hibsdan joy olmaganida edi, mamlakatdagi bu diktatura 27 yil hukmronlik qilmagan bo'lardi. Bu hukmronlikni 27 yillik muddatni Rustam Inoyatov yaratdi. Chetga va hibsga odamlarni, aqlli kallalarni tiqish bilan. Va Singapurni Singapur qilgan bosh vazir Li Kuan Yuni gapi bor. Mamlakatda diktatura boshlansa, aqlli kishilar uni tark etadi deb. Ana shu holat O'zbekistonda ham sodir bo'ldi. Shuning uchun ham aka-uka bobojonovlarni xalq dushmani deb e'lon qilish, ularni jurnalistik faoliyat bilan shug'ullangani uchun uyini tortib olish, Gurlandagi jinoiy sud hukmi bilan keyin bu hukmni rayon, viloyat tasdiqlab, oliy sud tasdiqladi. Uni keyin bilsak, oliy sudni tepasida Davlat xavfsizlik xizmatidagi prezident siyosatiga qarshi borgan bir guruh mulozimlarining odami Dehqonov janoblari, oldingi raisning qudalari o'tirgan ekan. Qarang, haligi bir-birini qo'lini yuvish, bir-birini himoya qilish, poddirishga qilish, qarang, Xorazmda 3 ta aka-uka bobojonovlarning tortib olingan uyi haqidagi sud ajrimini oliy sud tasdiqlaydi. Kunduzi tasdiqlashadi, kechqurun ziyofatlarda o'tirib og'iz burun o'pishadi. Ular bugun hammasi podvalga tushirildi. Bu meni xulosalarim. Shavkat Mirziyoyevga bildirmay, ular mana shu shantajni olib borishdi. Aka-uka bobojonovlarning uyini tortib olishdi. Bular go'yoki bu aloqasi yo'qda, o'sha rayonni haligi sudlar chiqardi deb prezident Mirziyoyev so'ragan bo'lish kerak. Nima qilyapsizlar deb, chunki butun dunyo oyoqqa turdi. Ular prezidentga buni bildirmay haligi qilishgan. Uyda biz xabarimiz yo'q, uyda rayonni sudi tortib oldi degan prezident. Agar so'ragan bo'lsa prezident. Ko'ryapsizmi? Lekin butun dunyoda odamlarning qalbida, davlat va mamlakatlar qalbida prezident Mirziyoyevning siyosatiga nisbatan ishonchsizlik uyg'otildi bu bilan birga. Mana shunday arzimas narsalarni biz ko'tarib chiqyapmiz. Jurnalistik surishtiruv bilan. Bu bizning, mening xulosalarim. Tergov guruhi bu xulosalarimda nechog'liq jon bor yo yo'qligini ular hal qilishadi. Demak, bu masalada biz o'z fikrimizni aytdik, endi bir og'iz siz bilan YouTube telekanaliga razm solamiz. Men xursand bo'lib Norman degan do'stimga, Norman janoblari, Nurali do'stim, Dehqonobodlik YouTube telekanaliga obuna bo'ling aziz do'stlarim, Ismat Xushovning. U uchun sizdan hech narsa talab qilinmaydi. Shundoq kirib obuna joyini knopkani bossangiz tamom. Pul ham to'lamaysiz. Asabiylashmaysiz ham, faqat yaxshilik qilasiz Ismat Xushovga. Men jurnalist sifatida
Mana 2 yil, 1 yildan buyon mana bu dasturimni yurityapman. 2002 yildan buyon 2012 yildan buyon mana 5-6 yil bo'ldi dunyo o'zbeklarini yurityapmiz. Demak, bir marta iltimos qilyapman sizga. İsmat Xushovning YouTube telekanaliga obuna bo'ling deb. Bugun mana ochdik obunachilar soni 3731 kishiga yetibdi. Hademe 5731 ga ham yetadi. Men 10 ming kishilik marrani egallashim kerak. Bu men uchun juda muhim, yodingizdan chiqmasin. Shu uchun meni ko'rayotganlar hammasi O'zbekistondamisiz, xorijdamisiz, shunda YouTube'dagi İsmat Xush telekanaliga kiringda obuna bo'lish degan narsani bitta knopkani bosing, tamom, olam guliston bo'ladi. Demak, biz kelgan bizni nimalarimizga kelgan dasturlarimizga kelgan ba'zi bir savollarga harakat qilamiz. Savollarga javob berishga. Haydar Qudratov boyagina e'lon qilgan dasturimga yozadi. Assalomu alaykum Ismat aka. Yaqin kunlarda sizni O'zbekiston televideniyasidan ko'ramiz. Men buni aniqligi uchun aytyapman. Haydar Qudratov 1 soat oldin yozgan juda shirin bir yaxshi gap. Endi Haydar Qudratov agar oliy rahbariyatda ishlagan deydi. Men hozir nima qilardim? Bayram qilardim, xursand bo'lardim. Yarim tun bo'lsa ham uydagilarimni uyg'otib, shtol bezatlaring derdim. Lekin Haydar Qudratov azaldan buyon Ismat Xushovning oddiy bir muxlisi. Men uni hurmat qilaman. Lekin bu gapni hokimiyatdagilar, saltanatdagilar aytganda men quvonardim. Lekin umuman mening dasturlarimni bir komissiya tuzib ko'rib, ortiqcha gap-so'z bo'lmagan dasturlarimni O'zbekiston televideniyasi davno e'lon qilish kerak edi. 1 yil oldin boshlash kerak edi ular. Umuman O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev nima uchun juda ko'p ishlarni qilmayotganligi meni hayron qoldiradi. Yoki u kishi rostdan ham arqonni uzun tashlab turibdilar. Vaqti kelganda yig'ishtira olaman deb. Yoki u kishining atrofidagi mulozimlar komandasida chotta nitto. Bo'lmasa, masalan, deylik, dunyo o'zbeklari. Prezident Mirziyoyev siyosatini juda himoya qiladigan sayt nega yopiq O'zbekistonda? Nega bloklangan? Qamaldi-ku bloklaganlar. Nega ochilmayapti? Lekin menga mart oyining oxirlarigacha ochib beramiz deb va'da qilishganini ham sizga aytay. Haydar Qudratovga men rahmat aytaman. Agar O'zbekiston televideniyasida bizni chiqish boshlansa, qani endi Muzaffar Abdurahmonov. Ismat aka, O'zbekistonda nimaga necha asrdan takrorlanib kelayotgan ishbilarmon olimi ulamolarni vatandan ayirib qo'yib, vatandan quvg'in qilishadi? Bunga nima sabab? Bunga sabab siz va men odamlar siyosiy hushyor bo'lmasa, o'z haqqini talab qilmasa, bu odamlar yashaydigan jamiyatdagi hur fikrli olimu ulamolar hamisha quvg'inlikka badarg'a qilinadi. Ana sizga javob. Boshqa iloji yo'q. Chunki hokimiyat tanqid bo'lmasligini istaydi. Batrak hokimiyat, sho'rlik, kambag'al batraklar esa yaxshi yashashni istaydi, lekin iloji yo'q. Shu uchun sizni savolingiz juda o'rinli, do'stim. Tarixda ham shunaqa bo'lgan. Ne kulfatki, mustaqillik yillarida ham shunaqa bo'ldi. Lekin Shavkat Mirziyoyev davrida bu narsalarga barham berish kampaniyasi boshlandi, lekin to'xtab qoldi. Nima qilamiz? Mana endi hozir O'zbekistondagi bo'layotgan mana bu tergov ishlari yakunlanib, juda ko'p narsalar oydinlashishi kerak. Men baribir Shavkat Mirziyoyevga ishonaman. Kim nima desa desin, men Shavkat Mirziyoyevga ishonaman. U kishi bir narsaga kirishsa, uni oxirigacha olib boradigan qat'iyatligi bor, uni men yaxshi bilaman. Demak, ikkita kishining savollarini o'qidik. Bu hozirgina e'lon qilgan dasturimizga kelgan savollar. Keyingi savollarni
Yana kilise yana yaramazlığımız. Demek Ali yazıyaptılar. Tanqidiy fikir. Assalomu alaykum. Nurullo Muhammad Raufxonni videolarini ko'ring. Qanaqa video qilishni o'rganasiz? Lunda gapirishni. Men lunda gapirmayman, nimajon? Ali. İstəsəyiz şu, istəməsəyiz Nurullo Muhammad Raufxonga marhamat. Men shundoq ham juda ko'p taklif va nimalarni hisobga olib, siyosiy eng muhim dasturlarimni 20 daqiqaga tushirdim. Mana hozir bundan oldingi daqiqa 20 minutdan oshmadi. 20 minutdan oshdimi men to'xtayapman. Yetadi o'sha. O'shani ko'ring siz. Meni bo'g'mang. Men erkin gapirishga o'rgangan odamman. Buni bu bilan men o'zbek tili boshlovchilariga erkinlikni o'rgatmoqchiman. Bu erkinligim bilan men o'zbek jamiyatiga erkinlik nasimlarini olib kirmoqchiman. Ali, do'stim, iltimos sizdan. Meni bo'g'mang. Meni ramkaga solmang, qolipga solmang. Meni ko'rib turgan muxlislar bu odamga siz javob bering. Agar to'g'ri bo'lsa to'g'ri deng, noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deng. Lekin yana bir bor aytmoqchiman. Men erkin gapirishni, ko'nglimga nima kelsa shuni efir orqali aytishni istayman. Va bu bilan har bir fuqaro jamiyatdagi o'z ko'nglidagi nimalarni xuddi menday erkin bayon qila olish jur'atiga erishishini orzu qilaman. Ijtimoiy tarmoqlar ochilish kerak va hamma o'z fikrini hokimdan xafami, rahbardan xafami, prezidentdan xafami, marhamat, uyiga kelib kompyuter orqali o'z FB'dagi sahifasi orqali o'z fikrini aytish kerak, odamlar o'qish kerak. Ana shunda jamiyat rivojlanadi. Yana bir marta aytaman, ali meni bo'g'mang. Ikkinchi tanqidiy nima? Sohib Rabbimov. Ismat aka, bunchalar zerikarli bo'lib qoldi ko'rsatuvlaringiz. Bu kechagi bir yillik sarhisob berdim man. Monolog o'qidim. Bularga zerikarli ekan. Bularga bir gap aytmoqchi edim, afsuski teledasturda 100 minglab odamlar meni eshitish mumkin. Bularga boshqa narsa kerak. Shunday yigitlar tufayli o'zbek jamiyati 27 yil tanazzulga yuz tutdi. Sizlar boshqa teledasturlarni ko'ring. Zerikmaysiz. Tushundingizmi qanaqa teledasturlarni, qanaqa behayo narsalarni siz ko'rib o'rganib qolgansiz. O'sha joylarga boring. Bu yerda hayot haqida, umr falsafasi haqida, O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi bugungi hayot mamot jangi haqida mulohazalar, fikrlar va turli qarash u farazlar bayon etiladi. Bu shunaqa dastur. Istasangiz ko'ring, istamasangiz boshqa joyga boring. Katta ko'cha. Mening bu dunyoda o'z aytar so'zim va o'zim sig'inar mozorlarim bor. Abdulla Oripov. Ana sizga javob. Rahmat Ahmad yozyaptilar. Assalomu alaykum Ismat Mahmudovich. Adolatni cho'qqisidasiz. Akajonim, ko'rsatuvingizni tavalludi muborak. O'sha gap albatta davlatimizni rahbari porlab turgan quyoshimiz bilan uchrashasiz, ishonaman. Rahmat Ahmadov, rahmat sizga. Akbar Abdurahmonov, Ismat Xushov, og'zingizdan Mirziyoyev tushmay qoldi. Muammolardan gapiring, Zelimxondan gapiring, ezguliklardan gapiring. Bu ko'rsatuvingizni ko'rib o'tirgan odamlar ham Ismat Xushov ham maqsadi nima ekan deb har xil fikrga boradi. Akbar Abdurahmonov, xijolat chekmang, xavotir olmang. Odamlar nima fikrga borishini o'ylamang. Zelimxon Haydarovni bir umr gapirmaymiz. Biz unga qaytamiz. Chunki u kishini to'xtatganlar bugun ishdan olingan, hibsga tushgan. Men uni aytdim bir necha marta, meni kim to'xtatganini. Xo'p. Lekin
siyosiy portretini inoyatovda yakunlaylik. Mana shu yakshanba kuni men inoyatovda yakunlayman va Zelimxon Haydarov haqida kelib qolgan joyda yana davom ettiramiz. Lekin bu degani men o'zimni bir yillik faoliyatimni yakun qildim, sarhisob qildim. U uchun ma'ruza o'qishim kerak yarim soat. Ma'ruza o'qidim. Zerikkan bo'lsangiz, u sizni problemangiz, meni problemam emas. Meni o'z yo'limdan chalg'itmang. Kelishdikmi, qadirdonim? Rustam Akbar Abdurahmonov. Nima fikrga borsa boraversin. Rustam Norqobilov. Assalomu alaykum Ismat aka. Men ham prezidentimizni har bir chiqishlarini kuzatib boraman. Yurtboshimizni oldingi chiqishi bilan hozirgi chiqishining katta farqi bor. Juda to'ppa to'g'ri aytdingiz. Men ham prezidentdan juda xavotirdaman. Rahmat, ukajon. Alibek Alibekov. Так. Tutruqsiz savollar o'qilmaydi. Ma'rufjon To'raboyev, tanqidiy savol bo'lsa o'qib beraman. Lekin gapdim tutrug'i yo'q. Masalan, Samarqanddan Kanadani Torontosigacha necha kilometr Ismat aka borib, endi Amerikaning boshqa shtatlarida necha kilometr uni o'qib bo'lmaydi. Savod bilan yozing do'stim. Ma'rufjon To'raboyev, tabriklayman aka, sizga ham bahor muborak. Mana qarang. Ma'rufjon To'raboyev, qarang. Men sizlarni tabrikladim kecha. Bahor haqida she'rlar o'qib berdim. Ikromjon Buronovda qo'shig'ini qo'ydim. Bir singlimiz she'rni o'qidi, men o'qidim. Menga ham tabrik yuboribdi mana To'raboyev. Rahmat ukajon. Menga tabriklar keldi, lekin bir yillik munosabati bilan keldi. Haligi tele dasturlarimni. Bu yigit bahor bilan meni tabriklayapti. Ko'ryapsizmi? Rahmat ukajon. Zo'r, zo'r degan bir yigit bor. Assalomu alaykum Ismat aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz zo'rmi? Akajon, bugun ko'rsatuvingizni 1 yillik yubiley bilan chin yurakdan tabriklayman. Ijodingizga omad, xalqim uchun xizmatdan hech qachon charchamang. Sizga sog'lik, oilaviy xotirjamlik tilab, Koreyadan ashaddiy muxlisingiz Allayev Zafar. Mana Zafar Allayev mana Koreyadan turib tinglar ekan. Ishbuta Sharatov. Ismat aka, sizni ham bahor ayyomingiz muborak bo'lsin. Ko'rsatuvlaringizni ko'rib boryapmiz. Rahmat. Hamisha sog' bo'ling. Sizga ham rahmat, Eshbota do'stim. Sharp Dream. Smart Dream. Mart orzu deb tarjima qilar ekan inglizchadan buni. Smart Dream. Ismat aka, ko'rsatuvingizni tavallud kuni muborak. Bu ko'rsatuvingiz yana ko'p yillar xalqimizga, o'zbeklarga xizmat qilsin. Rahmat sizga. Said Yunusov, Ismat aka, Kozim To'laganov to'g'risida gapirib bersangiz. Kozim To'laganov haqida gapirib beramiz. Bir kun men tayyorgarlik ko'raman, keyin gapirib beraman. Rahmat, Said Yunusov. Smart Dream yana Dream. Ismat akani ko'rsatuvining tushunmayotganlarga bu ko'rsatuv siyosiy tahliliy jurnalistik ijodiy ko'rsatuv. Bu yerda tezkor yangiliklarga 24 ketayotgani yo'q. Juda to'g'ri javob beribsiz. Mana maladiz. Так, Алик Умарович, ассалому алейкум, Исмат ака, карвон ўтаверади, ит ўраверади. Лекин сиз ҳаяжонга тушманг. Кеча жума кунингиз муборак деб айтишни унутдингиз. 1 йил бурун чой кўпроқ ичиб, кўп ҳаракат тўғри тушуниш керак сиз. Ислом Rustam Islom Chotir va Rustam Pismiqni gapirganingizda hammaning qon bosimi ko'tariladi. Ahmoqlarga e'tibor bermang. Sog' bo'ling aka. Abdusamad Umarovich, rahmat ukajon sizga. Tak. Hayajonga tushdim-da, uka, juma kuni muborak deyish esimdan chiqdi. To'ppa to'g'ri topsiz. Так. Assalomu alaykum Ismat aka, Usmon Barat faqida fikringiz qanaqa? Juda ko'p marotaba provokatsiya qiladi vatanimizga nisbatan. Shu haqida fikringizni bilmoqchiman. Endi Volov do'stim, endi mana vatanga nisbatan provokatsiya qilib nima? Masalan, aka-uka bobojonovlarni hozir gapirdim. Bu Barat ham xuddi shu mana shu mavzuga oid bu ham. Uni endi men chiqishlarini umuman ko'rishga vaqtim yo'q, ko'ra olmayman, holbuki ko'rishim kerak.
u vaqtda bitta tanqidiy xabar keldi menga. Men tanqidiy materialni e'lon qilishdan oldin Ozodlik radiosidagi do'stlar bilan bog'landim. Ular Umid bobo Moskvada shu bilan maslahat qiling deyishdi. Men Umidjonga yubordim bu Barat haqida tanqidiy maqolani. Umid uni tekshirib ko'rib, Ismat aka, bu tuhmat, shantaj, nima Baratovga nisbatan ba'zi bir xonimlar tomonidan qilingan haligi dedi. Men Umid Bobomatovni ko'rmaganman, lekin uni juda hurmat qilaman. Men o'zimdan da ustun qo'yaman uni jurnalist sifatida. Juda ham hurmatim bor uni. Og'ir, kamtar, juda nimasi keng, juda yaxshi, samimiy, unda samimiyat bor jurnalist. Shunaqa deb menga yozgandan keyin men shunga ishondim Umidga, Umidjonga. Va men Barat faqidagi tanqidiy maqolani e'lon qilmadim. Endi uni qayerdan yuborilganini men nima qilib o'tirmadim, chunki shart bo'ldi. Eng muhimi Umid Bobomatov Ismat aka bu maqolani e'lon qilishingiz meni fikrimcha to'g'ri bo'lmasdi. Yana ham o'zingiz bilasiz dedi odob bilan. Men uni bir og'iz gapiga men Barat faqidagi tanqidiy maqolani e'lon qilmadim. Barat faqida aytgan gapim shu. Men uni hayotda ko'rmaganman. Lekin shu Moskvada haligi haq huquqi paymol bo'lgan juda ko'p vatandoshlar uchun ko'cha kuyda yuradi mikrofon ko'tarib. Go elchixonalarning eshigini oldiga borib to'palon qiladi. Go militsiyalar bilan to'palon qiladi. Go uni oblis hokimlarining kabinetida uchratib qolasiz. Go Moskvadagi u bu katta tantanalarda qizil maydonlarda turib bir gapirib qoladi. Har qalay bir o'zbek vatandosh sifatida o'zbeklarga qo'lidan kelgancha yaxshilik qilib yurgan yigit sifatida men bilaman. Vatanga nisbatan provokatsiya qilayotganini men hali o'zim shaxsan birorta dasturni yuboring, menga aniq provokatsiya qilgan dasturni. Undan keyin men aniq aytaman. Hozircha men Barat faqida provokatorlik haqida bir aniq tiniq ma'lumotga ega emasman do'stim. Savolga javob berib aytdim men sizga. Dino yozadi. Aka, hammani podvalga tiqqani bilan O'zbekiston rivojlanib qolmaydi. Siz ham hissangizni qo'shingda. Kanadadan bitta investor olib keling, ana o'shanda realni vatanparvar ekanligingizni tan olamiz. Aka, fikrimdan darro xafa bo'lib, luttivoz mashinnik, men jurnalistman, sen nima deyotsan, jazavaga tushib ketmang. Shunchaki ertaga sizdan yaxshilik qolsin deyman-da, aka. Dino. Endi ismingizni aniq yozganingizda men haligi qilardim, mayli, men mashinnik demayman sizni. Ukajon. Ukajon deyman, mashinnik demayman. Men investor olib borish bilan shug'ullanmayman. Investorni siz olib borish kerakligini men sizga tushuntiraman. Men sizni ongingizni, men o'zbek xalqini va odamlarni u yoki bu yo'nalishga yo'naltiradigan ideologiya frontini jangchisiman. Men jurnalistman. Men odamlarni ongiga kira olamanda, keyin o'zim boshqaraman ularni. Mana hozir meni atrofimda 10 mingta odam agar bugun hay desam, safga turadi. Ishonasizmi shunga? Chunki menga kelayotgan xatlar, menga bildirilayotgan mehr-muhabbatlar, buni maqtanchoqlik deysizmi? U sizga, sizni fikringizga havola. Men o'z ko'nglimda gapda aytaman. Men bugun hay desam, 10 ming odam safga turadi. Ishonasizmi shunga? Shuning uchun mening maqsadim men O'zbekistonda Mirziyoyev siyosatini ko'proq odamlar ongiga olib kirish va odamlarni o'z haq-huquqini tushunishga haligi qilish va Mirziyoyevni siyosatlariga kim dog' tushiryapti, shularni oshkor qilishlar bilan odamlarni sal mamlakatda bo'layotgan ijtimoiy siyosiy hodisalarga bir yaqinlashtirish, qalban, ruhan yaqinlashtirish. Men investor olib borib, bu sizni mutlaqo nimangiz noto'g'ri. Men investor olib boruvchi emasman, do'stim. Tushundingizmi? Investorni olib boradigan odam bor, investor olib boradigan odamlarni o'qitadigan odam bor. Siz meni almashtirmang investorlarni olib boruvchilar bilan. Iltimos sizdan.
Demak, aziz do'stlar, biz bugun mana 2-3 kunlik nimalarga javob berdik. Yana keyingi dasturlarimizda savollariga, masalan, deylik, Так, Ali yozyaptilar. Yana bitta savolga javob beraylik. Toshkent hokimi to'g'risida fikringizni bilmoqchi edingiz. Toshkent hokimi yaxshi ish qilmayapti. Men Toshkent hokimini haqida bir material tayyorlayapman. 20 minutlik dasturga bugun aka-uka Bobojonovlarga bag'ishladim. Keyingi dasturlarda bir 20 minut Toshkent shahar hokimi haqida bo'ladi. Lekin dahshat fikrlar eshitasman. Hay demasa uni podvalga olib chiqib qo'yamiz hali ko'rasiz. Живу в Америке, штат Флорида. Yaxshi nom qo'ygansiz, Ali bobo. Assalomu alaykum Ismat aka. Tug'ilgan kun qanday o'tyapti? Nastroyeniyalar qalay? Osh, dimlama, shashliklar, dolmalar pishyaptimi aka? Prezidentimiz Shavkat aka ham tug'ilgan kun bilan tabriklab qo'ygan bo'lsa, ne ajab? Rahmat sizga. Bu bizni kechagi 1 yillik dasturimiz munosabati bilan yozilgan yaxshi kayfiyat bilan yozilgan gaplar. Jasur Jabborov. Assalomu alaykum Ismat aka. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizga bitta savol. Siz gapirayotgan gaplaringiz qanchalar obyektiv yoki subyektivligini qanday qilib sizning obunachilaringiz bilishi mumkin? Oldindan obyektiv ehtiroslarsiz javobingiz uchun rahmat. Jasur Jabborov. Mana sizga o'xshagan yigitlarni savoli meni hayajonlantiradi, quvontiradi. Obyektiv, subyektiv gapiryapman, hammasini qalbingizga quloq soling. Qalbingiz sizga nima desa, shuni qiling. Bu dunyoda kim qanday gapiryapti, kim aldayapti, kim lutvozlik qilyapti? Men bir sekund gapini eshitsam tushunaman. Shuning uchun siz ham mendan kam bo'lmasangiz kerak. Ko'nglingizga, qalbingizga quloq soling. Murodilla Rahimov. Masalan, men sizga hozir aytishim mumkin. Unaqa, bunaqa, hamma gaplarim to'g'ri deb. Men uni gapda aytmayman. Yana bir marta aytaman. U yoki bu notiqni eshitarkansiz, u yoki bu teledasturni ko'rarkansiz, qalbingizga quloq soling. Murodilla Rahimov. Abdulla Hoji bobomni joylari jannatda bo'lsin. Rahmat Ismat aka, ijodingizga omad tilayman. Murodilla Rahimov, Moskva shahridan. Rahmat do'stim sizga ham. Tolibjon Shamshiddinov, nihoyat sizni men ko'rmay qo'yuvdim do'stim. Assalomu alaykum hurmatli Ismat aka. Ko'rsatuvingizni 1 yillik yubiley bilan tabriklayman. Biz bu 1 yilda qancha-qancha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Sizni bu ko'rsatuvingiz odamlarni uyg'otib, ko'zini ochdi. O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar bilan tanishib bordik. Men sizga sihat salomatlik tilayman. Sizga salom bilan Moskvadan muxlisingiz Tolibjon Shamsiddinov. Mana Tolibjonga shon sharafla bo'lsin. 28 fevral dasturlarimizni ga qadar biz qildik. Keyingi savollarga keyingi dasturlarda javob beramiz. Demak, aziz do'stlar, yana bir marta meni savol bergan do'stlarimizda aytmoqchiman. Bu teledasturdan maqsad davlat o'zbek xalqi ekanligini men odamlarga tushuntirmoqchiman. Davlat hukumat davlat emas. Sen davlatsan. Hukumat hukumat emas, siz hukumatsiz. Shuni xalq bilsagina Shavkat Mirziyoyevni yoniga poydevor bo'lamiz. Shuni xalq anglab yetsagina Shavkat Mirziyoyev erkinroq harakat qilardi, shiddatliroq harakat qilardi. Xalq uni yoniga kamarbasta bo'lolmayapti. Ana shu narsa uchun men xalqimizni ko'zini ochmoqchiman. Erkin Vohidovni bir she'r bilan yakunlayman. Do'stim, u kishi o'sha savollarga javob bergan va meni 1 yillik teledasturimni 1 yillik faoliyatini mana shu she'r bilan go'yoki u kishi ochib berganday. Erkin Vohidov. Do'stim, sen o'zni ko'p xokisor tutma. Ojiz
Bandaman deb egib yurma bosh. Yurtning egasi sen, zinhor unutma. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Mustaqil, mu'tabar mamlakat sensan. Mamlakatda oliy mashvarat sensan. Xalqsan, hukumatsan, saltanat sensan. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Panada turmoqning fursati emas, bu tuproq faqirlar turbati emas. Sohib bo'l, davlatning murvati emas. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. G'ayratsiz zotlarga zamonlar yomon, jasorat yo'q yerda, yomonlar omon. Davlat ne? Mardona bo'lmasang qalqon, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Diyonatli o'tgan naslu nasabing nohaqlikka bardosh bermas asabing. Keragida bo'lsin qahring, g'azabing. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Yurt farzandi asli o'zi yurt bo'lur, ko'zi chaqnoq bo'lur, qalbi o't bo'lur. Qatorda nori bor vatan but bo'lur. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Men deb ko'krak kirib yurguvchi o'zing, yurtga soqchi bo'lib turguvchi o'zing, buyuk kelajakni qurguvchi o'zing, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh, dedi Erkin Vohidov. Biz ana shu she'rni, she'rda aytilgan mana shu fikrlarni jamiyatda, hayotda amalga oshirish uchun o'z oldimizga maqsad qo'yganmiz va kurashga kirishganmiz. Jurnalist sifatida. Ana mening teledasturlarimni maqsadi haqida gapirdim sizga, aziz do'stlarim. Omon bo'ling.